Oyijon, bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Voy, opajon, assalomu alaykum. Alaykum assalom, Madina Keling. opa. Yo'l Yaxshimisiz? bo'lsin. Rahmat. Qizimisiz? Yo'l bo'lsin. Uni ham ko'rib keling, men ham borib. Man keladigan paytimda qayerga borasiz? Kiring uyga. Ha, qizim, yaxshi keldingmi? Ha, qovog'ingdan qor yog'yapti. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi, oyi? Qovog'imdan qor yog'adi-da. Man kelganimda keliningiz ketishini qarang. Man qaynagachim kelsa uyda o'tiraman. Hech qayerga borolmasdan. Voy, kelin, hali yuribsizmi? Nima qilib turibsiz? Boring. Oyingizlar kutyaptilar sizni ham. Ey, o'zi damlab oladi choyini. Boravering, boravering. Man sizni ko'rgani kelishim uchun uylarni yig'ishtirib, ovqatlarni qilib keyin ketaman, oyijon. Uylaringizni ham yig'ishtirmagan. Ovqatimiz tayyor, qizim. Sani keladi, shirinliklar, ovqatini ham qilib ketgan. Qiladi-da kelin bo'lgandan keyin. Menga qara, qizim. Senga bitta gapiraman, boshqa qaytarmayman. Qizli uyingdan ostonadan kirayotganda ko'zing ko'r, qulog'ing kar bo'lib kirsin. Chiqib ketganingdan keyin soqov bo'lib chiqib ketgan. Tushundingmi? Oyi, rost erkalatib yuborgansiz shu keliningizni. Keliningizni yolinaverasizmi hozir? Aralashma. Ukangni ham, keliningni ham ro'zg'origa aralashma. Man Aralashmayman. tirik ekanman, ahil yashalaring. Senga shuni aytyapman, qizim. Bo'ldi. U uyingdagi narsalar u uyingda qolsin. Bu yerda siyosati boshqa. Va oyi, man videongizni eshitgani kelmaganman. Sizni sog'inib kelganman, oyi. Bo'ldi. Mana meni ko'rgani keldingmi? Ke, maza qilib gaplashib o'tiramiz. O, jonim qizim o'zimni. Keliningni qo'y. U ham onasi bilan maza qilib gaplashib o'tiradi. A biz san bilan gaplashib o'tiramiz. Qaynagachiligim esimga tushib qoldi-da, oyijon. Voy, asal qizim, ey. Choy damlab bering, oyi. Ha, yaxshi Choy bo'ladi. damlab keldim sizga. Voy, qizi tushmaguri. A mandan keyin kutib oladigan shu kelining-ku sani. Ey, nega shu narsani tushunib yetmaydi shular? Voy, yomon gap ham, yaxshi gap ham bitta og'izdan chiqadi-ku. Voy, yoshlar.